Assalomu alaykum, mening ismim Javlonbek. Target International School'ni Sergeli filialda o'qiyman. Target jamoasiga qo'shilganimga 1 yildan oshdi va o'ylaymanki, siz meni yaxshigina taniysiz. O'tgan roliklarda men IELTS natijamni bo'lishib chiqqandim. Bu safar esa yangilik bor, ya'ni SAT natijamni bo'lishmoqchiman. SAT dan oktyabr oyidagi imtihonda 1420 ballni qo'lga kiritdim. Mana ko'pchilik bilmaydi-yu, lekin o'rtoqlarim biladi. Avgustda ham imtihon topshirgandim SAT bo'yicha. Bunda 1310 ball olgandim va past natija tufayli men o'zimdan qoniqmadim-da. Oktyabr oyida qayta imtihon topshirdim bunda. 1420 ballni qo'lga kiritdim. Bundan juda ham xursandman. Ayniqsa mendan ham ko'proq ota-onam xursand bo'lishdi, chunki ular 1310 avgustdagi natijamni ko'rib, ozgina tushkunlikka tushgandi va men o'ylaymanki, ularni menga bo'lgan ishonchini orttirdim. Bu yangilangan natijam meni o'rtoqlarimni va ota-onalarimni menga bo'lgan munosabatini o'zgarishiga sabab bo'ldi. Hammasi uchun Target International School jamoasiga juda katta rahmat aytaman. Assalomu alaykum, mening ismim Temur. Target International School'da 11 sinf o'quvchisiman. Bu maktabga kelganimga deyarli 2 yil bo'ldi va shu oraliqda IELTS'dan 7.5, SAT'dan 1430 ballarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldim. Va bu yo'l oson bo'lmadi. Ancha qiyinchiliklar ko'rdik bolalar bilan. Bir xil paytlar kam uxladik, ovqatlanish rejimimizda buzilib ketdi. Ayrim paytlar bo'ldi, 5 soat ham uxlagan paytlarimiz bo'ldi. Uning ustiga ko'p kitoblar o'qirdik, boshqalar qilardik. Kompyuter oldida ko'p o'tirardik. Og'ir mehnat. Ko'z zrenasi ham o'sha sababli ketgan. Keyin bu yo'lda ancha demotivate bo'ldi bir xil paytlar. Bir xil paytlar bir-birimizni motivatsiya berib turdik. Muhimi yo'ldan to'xtab qolmadik va oxirida Xudoga shukr yaxshi natijalarga erishdik va bunga uveramanki Target International School sababchi katta rol o'ynadi. To'g'rirog'i ular Target maktabi menga eng yaxshi o'qituvchilar va o'quvchilarni menga yetkazib berdi va shu orqali shu natijalarga erishdim va sizni ham Target maktabiga kelishingizni kutib qolaman. Assalomu alaykum, ismim Najmiddin Muhiddinov va Target International School'ning Sergeli filiali 10 sinf o'quvchisiman. Targetga 1 yil oldin kelib qo'shildim va shu 1 yil davomida IELTS'dan 6.5 va yaqindagina SAT'dan 1350 ballni qo'lga kiritdim. Targetga kelib qo'shilishimning asosiy sabablaridan biri bu IT'ga bo'lgan qiziqishim va ota-onam shu maktabni tavsiya qilishdi, ya'ni shu biznes va IT'ga juda chuqur yo'naltirilgan maktab. Va shu natijalar bilan men to'xtab qolish niyatim yo'q, ya'ni 10 sinf bo'lganim uchun va 1 yil vaqtim bo'lgani uchun IELTS va SAT ballarimni yangilayman va o'zim yo'nalishimda, ya'ni IT yo'nalishida yanada chuqurroq o'rganib, keyin yillar xudo xolasi dunyoning eng top universitetlariga topshirish va ularga talaba bo'lish niyatim bor. Assalomu alaykum hammaga, mening ismim Abdusalim. Targetda 1.5 yildan oshiq o'qiyman va IELTS'dan 7 natijam qo'lga kiritdim, SAT'dan 1280 oldim. Bu bilan to'xtab qolmoqchi emasman. Nasib bo'lsa dekabr topshiraman va bu natijalarimda ota-onam va Target katta rol o'ynashgan. Hammalarga rahmat aytib qolaman. Target International School. Improve your self-value.